Bolalar, mana, xullas, Turkiyani aeroporti kattaligi uchun hozir tabloda, monitorda 502 ruscha vda bizni registratsiyamiz bo'lar ekan. Mana, yerga yozib qo'yibdi. Ana shu bo'yicha ketaversangiz Lütfen dikkat. AJ Havayolları adresga olib borar ekan, adashmas ekansiz. VF 263 sefer sayılı Üsküp yolcuları için son çağrı. Вот как-то так. Yolcuların uçağa binmek üzere çok acele 201 B numaralı kapıya Bu yerda dunyoni rica olunur. har bir burchagidan odam bor Attention, ekan. please. This is the last call for passengers booked on AJet Airlines flight Har number xil odamni ko'rdik. VF263 to Skopje. Odamman degani shu yerda Passengers are kindly ekan. invited to board the aircraft at gate number 201B immediately. Shunga e'tibor beringlar. Birinchi o'rinda monitorga qaraysizlar. Qaysi nomerda joylashgan registratsiyalaring bo'ladigan. Xuddi o'shanga borasizlar. Mana shu yo'laklar полоса bilan ko'rsatilgan. Ateş ko'targan. Ha. Ha, B. Biz B'siga o'tamizda. Ha. Ha, mana. Orqamdan yuravering. Kelyapsizmi? Ha? Kelyapsizmi? Oldimizda farishtalar. To'g'riga ekan. Chapga. Ha. Hozirga boradiganlar yoshi o'tsa qiynalib. Конечно. Endi ularni uyda qiladigan ishi ham yo'q. Bemalol aylanib ketsa bo'laveradi. Bor, kelishyapti yosh kattalar endi. Ha. Bari. Прямой reys olish kerak. Через посадка bo'lsa, mashina bo'lib sarson bo'ladi. Hozir mana 4 soat, 5 soat bo'ldi kelganmiz. 502 va 10. Mana biz keldik. Registratsiyamiz bo'ladigan joyga. Mana. Va mana bu xuddi mana shundan chiqib ketamiz. Вот как-то так. Все занято. Skameykalar. Orqaga o'tamizmi?